Tana shahri. Bu yerda har kun millionlab sayohatchilar harakat qiladi. Ularning eng katta boshlig'i esa yurak. Men yurak, Tana shahrining bosh nasosiman. Kelinglar, men bilan birga sayohat qilamiz. Biz kislorodsiz qonlarni yig'amiz. Biz esa toza, kislorodga boy qonlarni yuboramiz. Biz safarga tayyormiz. O'pkaga borib kislorod olib kelamiz, so'ngra butun tanaga tarqatamiz. Mana yangi kislorodlaringiz. Toza havo bilan to'ldik. Hamma tayyormi? Kuchli siqilish va tashqariga. 3, 2, 1. Mana mushakka borgan sovg'ang, kislorod. Yana kuchli ishlashing uchun. Do'stim, ko'p yog'li ovqat va fast foodlar yesang, meni tomirlarimni yog' bosib qolishi mumkin. Meni yaxshi ishlashimni xohlasang, sog'lom ovqatlan, doim harakatda bo'l, stress qilma, yuragingni asra, hayotni asra.